Man sochimni olmayman. Man aytdimki, agarda o'ynasak, shu o'ynasak, man yutqizsam sochimni olaman deb 5 tashlaganman sizga. Asilxon uka, siz menga 5 tashladingiz. Hop. Mundoq 5 tashladingiz. Hop. Man sochimdan o'ynayman, ketdi dedingiz. Endi hozir nimaga gap? Man yutqizsam sochimni olaman deb sizga 5 tashlaganman. Xullas. Bo'lmasa gapirish kerak emas edi просто. Просто aytish kerak emas edi. Man sochimdan o'ynamayman, bo'ldi. Keyin to'g'ri urish kerak edi u yoq. Siz aytdingizki- 5 tashlab, u bu gaplar qilish kerak emas edi u yoq. Kerak emas gap edi u. Siz sochdan o'ynaysanmi deganingizga man farqi yo'q dedim. Man Ha, o'ynayman farqi deb. yo'q. Gapirdingizmi? Hop. Bo'ldi, gapirgan gapingizni nechta odam eshitdi u yoqda? Sizni sochingizni tegmaymiz, mayli, sizni ishingizga rivoj. Sochingiz sizga kerak ekan. Mani sizga beradigan shartim ehson bo'ladi. Bitta odamni tanlayman, ro'zg'or qilib berishingiz kerak bo'ladi. Lekin balabolsiz. Yeah. Shu gapni.